Cobalt sotiladi. Yili 2015-yil. Metani 90lik. Motor hadoyilarda ish yo'q, rasxod yo'q. Mashina garantiya, kuzov taraflama bir 10% kraskasi bor, ichine o'tmagan, suyagi butun mashina. Soz mashina. Usta qilib tekshirib olaverasizlar. Balonlar holati почти toza, bir 20-30 ming yurgan. Salonlar ichlari yaxshi, birinchi pozitsiya mashina. Ko'p yerni garantiya, mashina yurib turgan mashina. Bahasi 85 million so'm buning bahasi. Arzon qo'ydik. Bunga barter bo'ladi. Eskiroq mashinalar bo'lsa ustini kelishsak barter eta olamiz. Variantlardan. Bu mashinamiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanida turibdi. Do'stlar, kanalda yangi bo'lsanglar obuna bo'linglar, bir like bosib qo'yinglar. Bundan ham arzon mashinalar qo'yishda davom etamiz.